Assalomu alaykum hammaga, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi videoda juda ham ajoyib va mehmonbop bo'lgan, unga qaramasdan kam xarj bo'lgan keks bilan bo'lishmoqchimiz. Agar kanalimizga endigina kirib turgan bo'lsangizlar, obuna bo'lish unutmanglar. Bo'lmasam boshladik. Demak, bu keksimiz uchun birinchi navbatda xona haroratidagi 215 gram margarinimizni bitta idishga solishimiz kerak bo'ladi. Demak, margarinimizni solib, uni mikserda yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Margarinni yaxshidan foydalanganingiz ma'qul. Margarinimizni aralashtirib bo'lganimizdan keyin uni ustiga 200 gram shakarimizni solamiz va aralashtirishda davom etamiz. Demak, bir xil holga kelgungacha aralashtiramiz. Demak, margarinimizni aralashtirganimizdan keyin tuxumlarimizni birin-ketin solamiz, hammasini baravar somaymiz. Umumiy qiymatda bizga 4 ta tuxum kerak bo'ladi. Endi o'taman yana qaytadan, hammasini birdaniga solmasdan bitta-bittadan solamiz va mikserda aralashtirishda davom etamiz. Devor qismlari bilan birgalikda yaxshilab mikserda aralashtiramiz. Demak, tuxumlarimizni aralashtirib bo'lganimizdan keyin navbat quyultirilgan sutga, ya'ni sгущённое молокоga 600 sгущёнка kerak bo'ladi, 80 gram sгущёнкамизни sovolamiz va yana mikserda aralashtirib olamiz. Bundan so'ng elda elangan bo'lsa, uningla elangan un kerak bo'ladi, 320 gram. Demak, unimizni 2ga bo'lib solamiz. Demak, birinchi qismiga 10 gram yoki 1 pachka razrixlitrni ham qo'shib yuboramiz. Unni albatta elashingiz kerak. Agar uningla elangan bo'lsa, 2ga bo'lib sovolinglar. Demak, mana birinchi qismini solib olganimizdan keyin xamirimizni aralashtirib olamiz. Va ikkinchi qismini yana solamiz. Va yana aralashtirib olamiz. Demak, xamirimizdan juda ham suyuq bo'lmaydi. Bu xamirni teng 2ga bo'lishimiz kerak bo'ladi. Chunki bittasi kakaoli, bittasi mangizli bo'ladi, oq bo'ladi bittasi. Demak, teng 2 qismga bo'lib olamiz. Birinchi qismimiz uchun kakaoni tanlab olamiz. 15 gram kakaoga 70-80 ml suvni solamiz va aralashtirib olamiz yaxshilab. Albatta shu usuldan foydalaninglar. Demak, kakaoimiz o'zgargandan so'ng uni massamizga qo'shib olamiz. Va bir xil holga kelgungacha aralashtiramiz. Endi buni chetga olib, ikkinchi qismini tanlab olamiz xamirimizni. Buning uchun bizga 90 gram magiz kerak bo'ladi va 1 choy qoshiq unni solamiz va aralashtirib olamiz. Albatta undan foydalaninglar, o'shanda magiz xamir bilan yaxshi aralashadi. Demak, buni xamirimizni oq qismiga solamiz va aralashtirib olamiz.
Demek naçinkalarımız, yani hamırlarımız tayyor bo'lgandan keyin qolipimizni tayyorlab olishimiz kerak bo'ladi. Qolipni albatta yog'lash kerak bo'ladi. Sariyog' bilan hamma joyiga bir tekisda tegungacha o'shanda keks yopishib qolmaydi. Demek hamma joyiga bir tekisda tegungacha sariyog'ni yog'lab olamiz. Aytayotganimdek, bu juda ham muhim. Demak, qolipimizni yog'lab bo'lganimizdan keyin keksimizni kakaoli qismini solamiz birinchi. Ko'rib turganingizdek, xamirimiz juda ham suyuq bo'lmaydi. Bir tekisda sovolamiz. Keks idishi o'rtadagi qismiga xamir deyib ketsa, keyin uni salfetkada olib tashlashingiz kerak. Demak, kakaoli qismini sovuganimizdan so'ng oq qismini ham solamiz. Va tekislab chiqamiz. Demak, bu keksimiz oldindan 180 gradus darajada qizdirilgan duxovkada 45 daqiqa pishadi. Balkim hammaning duxovkasi har xil bo'lgani uchun 1 soatda ham, ya'ni 60 daqiqada ham pishishi mumkin. Tekshirib turasizlar buni. Lekin albatta oldindan qizdirilgan bo'lishi kerak. Tekislab bo'lganimizdan keyin keksimizni duxovkamizga qo'yamiz. Qirmish daqiqadan keyin mana keksimiz tayyor. Bu orqa qismi ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli va bir tekisda chiqqan. Xohlaganingizcha yasatishingiz mumkin. Bizda ozgina glazur bor edi, o'shandan foydalanishga qaror qildik. Tayyorlanishini, retseptini videoning tagida yozib qoldiraman. Unaqa qiyin emas glazurni tayyorlash. Demak, xohlaganingizcha bezatib, mehmon kelganda yoki shunchaki kechki payt oila a'zolari bilan choy ichishga tayyorlashingiz mumkin. Haqiqatan ham mazali chiqadi, albatta sinab ko'ringlar. Unaqa ko'p narsa ham ketmaydi, ichlari ham juda ham yaxshi chiqadi, magizlari dona-dona bo'lib. Hozir mana sizlarga kesilgan holatda qanaqa bo'lishini ko'rsatib beramiz. Bismillah deb kesamiz. Va mana ko'rib turganingizdek, ichlari quruq va magizlari dona-dona bo'lib turibdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.